Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Tarvuzning foydali xususiyatlari haqida juda ko'plab ma'lumotlar taqdim etganmiz kanalimiz orqali. Lekin tarvuz po'stining ham foydali xususiyatlari ko'p ekanligini bilasizmi? Erkaklarda uchraydigan barcha kasalliklar uchun Prostamix, xususan surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va jinsiy zaiflikka nuqta qo'ying. Mahsulotimiz 100% tabiiy, foydali, muhimi halol. Murojaat uchun 55 kodi bilan 503-2200 95 kodi bilan 885-2200. Bugungi video lavhamizda tarvuz po'stining foydali xususiyatlari haqida qisqa va lo'nda ma'lumotlar taqdim etamiz. Odatda tarvuzning ichi iste'mol qilinganidan so'ng qobig'i tashlanadi. Ammo tarvuzning bu qismi ham foydali komponentlarning muhim miqdorini o'z ichiga oladi. Agar ular buzilmasa va qobig'ining o'zi yaxshilab yuvilib quritilsa, u salomatlik uchun ajoyib xususiyatga ega. Tarvuz qobig'ida qon tomirlarini kengaytirishga yordam beradigan va mushaklarga kislorod yetkazib berishni yaxshilaydigan sitrulin aminokislotasi mavjud. Shuningdek, u yo'g'on ichak kasalliklarining rivojlanish xavfini kamaytiradi. Xolesterin va qondagi shakar darajasini pasaytirishga yordam beradi. Vazn orttirishni istaganlar uchun zararsiz vositadir. Shuningdek, tarvuzni iste'mol qilayotib, tarvuz urug'ini bir nechtasini yutib yuborsangiz xavotir olmang. Tarvuz urug'i ham juda foydali. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.